quruq plus dog'li yuzlar uchun ideal nabor yig'ib qo'ydim. Hozir bitta sizlarga obzor qilib ko'rsataman. Birinchisi, Toridendan shu penkani olsanglar, yuzinglarni umuman quritmasdan ideal darajada tozalab beradi. Ikkinchisi, Dr. Alteyadan imенно shu jeleli mist penkadan keyin yuzinglarni chuqur namlantirib, oziqlantirib, yaltiratib qo'yadi. Uchinchisi, Dr. Alteya brendidan shu vitamin C. Har kuni shu vitamin C'ni ertalab surasizlar, yuzinglardagi dog'larni ochartirib, yuzinglarni yaltiratib, mimik ajinlarni ham ketkazishga yordam beradi. Siz yuzni ozgina quritgani uchun mana shu sivortkani kechqurunga ishlatasizlar, yuzinglarni yaltiratib, suya gilagacha ham gialuronlarni yetkazib beradi. Juda ham ideal darajadagi sivorotka. Bundan keyin ishlatishga, yuzni namlantirish uchun Dr. Alteyani mana shu akva kremini olasizlar, yuzinglarni chuqur namlantirib, oziqlantirib beradi. Bu nabordan keyin yuzinglar to'liq namlanadi va dog'lari ham ketadi. Dog'lar bilan ishlayotganda albatta SPF dan chiqmasin. Shu SPF har kuni ertalab surib yurasizlar, yuzinglar ham namlangan, jonlangan, dog'siz ideal darajaga yetib keladi. Bu mahsulotlarning hammasini Aysham Cosmetics'dan topsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Bundan foydali ma'lumotlarni keyingi videolarda topsanglar bo'ladi.